Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar. Men Qashqadaryo fuqarosi, Surxondaryo viloyati Sherobod tumani Aytepa qishlog'ida yashayman. O'g'lim Turayev Ishmurod 1990 yil 4-dekabr kuni tug'ilgan. 2021 yil 13 yanvar kuni kech soat 18:00 chamasi do'stlarim oldiga borayin deb chiqib ketgancha yo'q. Uning egnida maloshni kapchonka qizil sportivka bo'lgan. Kimki mana shu o'g'limni ko'rgan, bilganlar bo'lsa, menga yordam berishlarini so'rayman. Farzand dog'i o'ta yomon ekan. Farzand dog'ini ko'tarolmay, onam rahmatli bo'lib ketdi. O'zimning turmush o'rtog'im mazasi, sog'lig'i o'ta yomon. O'zim ham mazam sog'lig'im yomonlashib bir yotib chiqdim. Farzand yomon bo'lsa, ota-onani, qavm qarindoshlarini yuzini yerga qaratar ekan. Sizlardan iltimosim shu. Hammamiz bir musulmonmiz, o'zbekmiz. Kimki ko'rsa, bilsa, mana shu meni o'g'limni topishga sizlardan o'tinib so'rayman, yordam berishlaringizni so'rayman. İltimas sizlerden. Mən şu oğlumuzu körgən bilgənlər bulsa, telefon nömr verəmiz. Mən şu telefon nömrə iltimas körgən bilgənlər, mən şu telefon qaldırgan telefonumuzga telefon qilishlarını soraymız. Mən şu balanı tapqan odamlarga norozi qilmaymiz.